assalomu alaykum C++ dasturlash darslarimizning uchinchi qismiga xush kelibsiz va bugun biz sizlar bilan bugun biz sizlar bilan data turlari ya'ni ha, e data types hamda kalit so'zlar va shular haqida qisqacha gaplashib o'tamiz agar vaqtimiz qolsa operatorlarga ham to'xtalib o'tishga harakat qilamiz demak data turlari mana ko'rib turganingizdek data turlari bu yerda 3 xil data turlari mavjud user defined, built-in, derived dredrive yeah. yeah, ya'ni boshqa namdan hosil bo'lgan endi builting o'zi o'zini ichki ichida avvalo avval dastavval o'sha boshlanish c plyus s dasturini o'zida tayyor bo'lgan data turlari ya'ni endi user defined bo'lsa bu strukturalar ya'ni foydalanuvchi tomonidan foydalanuvchi tomonidan u har xil turli xil ko'rinishda bo'lishi mumkin masalan strukturalarni ham keyingi keyinchalik darslarda ko'rib o'tamiz uni ichida bir nechta data turlari bo'lib o'sha umumiy holatda ham bitta katta bir data turini tashkil qiladi ya'ni o'shalar user defined bo'lishi mumkin o'shalar user bo'ladi -in mana int char flat bulan uh, ketaveradi demak endi derivet bo'ladigan bo'lsa array function pointer ya'ni bular hosil bo'lgan bu masalan erroylar ham erroy char erroy bo'lishi mumkin masalan string bo'lishi mumkin turli xil mana shu ko'rinishda ketaveradi endi bu yerda hozir biz data turlari <coughs> data turlari masalan asosiy o'tadiganimiz int int char int ikki bayt ya'ni ikki baytni o'zi xotiradan ikki bayt oladi agar intni o'zi bo'lsa agarda да short i ham ikki bayt agarda biz long in bo'ladigan bo'lsa to'rt bayti xotiradan joy egallaydi endi lot bo'ladi float esa xotiradan to'rt bayt egallaydi va double degani ham bor ya'ni double sakkiz bayt long dauble esa o'n bayt xotiradan joy egallaydi charlar xotiradan bir bayt joy egallaydi sababi bir dona belgi bitta belgini o'z ichiga oladi xolos demak endi keyingisi ya'ni kalit so'zlar ya'ni keywords c pl c++ plusda e, kalit so'zlar endi c plus plyusda mana ko'rib turganingizdek mana shu barcha kalit so'zlar bor ya'ni yoki bularni rezerv so'zlar ham deyishimiz mumkin ya'ni bu so'zlardan biror birini biz o'zgaruvchi sifatida foydalana olmaymiz bularni ishlata olmaymiz e, ishlat olmaymizva ishlak shu xato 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 bo'ladierror bo'ladi bizda umuman bu bular bilan biron bir o'zgaruvchi yoki variable o'sha o'zgaruvchi e'lon qila olmaymiz endi mana shular edi endi operatorlar operatorlar keling operatorlarga bir to'xtalib o'tamiz yangi fayl ochamiz mana bu yerdan new fayl project bir marta eslatib ko'rsatib o'tish uchun endi operators operators hmm. va buni ichidagi main cpp faylni ochamiz operatorlarimiz masalan qanday operatorlarimiz bo'lishi mumkin operatorlar albatta hammamiz bilganmiz masalan qo'shuv ayruv bo'luv qoldiqli bo'luv uh, yoki mantiqiy amal amallar masalan kichik mantiqiy masalan katta kichkina mana shunday true yoki false qiymat qabul qiladigan yani. yoki bitvise yoki uh, yana va yoki kabi operatorlar yoki shart operatori o'shalar qabul qilinishi mumkin masalan bitta namuna sifatida ko'ramiz masalan a barobar albatta tipini yozishimiz kerak bunda a barobar beshga b barobar in bilan albatta int va b barobar o'nga desak mana shu holatda agar biz endi sat sat mana shu yerda a katta yoki teng bo'lsa b ga ya'ni amiz undan katta yoki teng bo'ladigan bo'lsa bu narsa noto'g'ri ya'ni fals qiymat qaytarishi kerak bo'ladi bizda keling mana shuni rang qilib ko'rsatib beramiz demak bu yerda xato hozircha sabab mana buni qavs bilan alohida ajratishimiz kerak bo'ladi demak ran tugmasini bosamiz ko'rib turganingizdek nol bunda agarda false bo'ladigan bo'lsa nol agar true bo'ladigan bo'lsa bir qiymat qaytaradi Shun, di mana shu joyda masalan amiz bdan kichkina deb yozsak haqiqatdan ham shart bajariladi shuning uchun dasturimizni ishga tushiradigan bo'lsak mana bir degan qiymat chiqadi ya'ni bu ham mana bitta operatorlardan bittasi hisoblanadi yoki bu yerda buni o'rniga qo'shuv yoki ayiruv ko'paytiruv ixtiyoriy bir operatorni qo'llab yozishimiz mumkin buning hech qanday hech qanday qiyin joyi yo'q deb o'ylaymiz o'n besh ko'rib turibsiz endi yana boshqa operatorlarimiz ham bor ular bilan masalan dasturlar tuzish davomida ya'ni mantiqiy operatorlar mantiqiy va mantiqiy yoki o'shalar bilan dasturlar yozish davomida sizlar bilan tanishib chiqamiz va shuningdek mana shu yerda aytib o'taylikki inkrement dekrement ya'ni inkrement dinrement amallari ham mavjud ya'ni a plas plas qiladigan bo'lsak va mana bu yerga s qilib turib ani chiqarmoqchi bo'lsak mana shu increment amali hisoblanadi ya'ni qo'shyapmiz rang qiladigan bo'lsak ko'rib turibsiz 6 degan qiymat chiqaryapti mana bu yer 5 edi mana bu yerda bu increment 1 qo'shiladi hamda 1 qo'shish natijasi keyin dastur keyin esa shu chop qilinadi displayga, konsolimizga konsol oynamizga ko'rib turganingizdek 6 degan qiymat chop qilindi demak bugungi darsimiz qisqacha mana shulardan iborat edi va kelgusi darsda biz sizlar bilan kelgusi darslardan boshlab biz sizlar bilan biz sizlar bilan if ifl ha if iflladan boshlab ya'ni shart operatorlaridan boshlab o'tishimiz mumkin bo'ladi demak kelgusi darslarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling